Американец larni eng yaxshi ko'rgan krossoveri qanaqaligini bilasizlarmi? Bu Range Rover Vogue bo'ladi. Bu Range Roverimizni patologlari полный Alcantara, eng qimmatidan, sifatlisidan ishlatilgan. Undan tashqari сиденья larga, qoplamalarga эко кожа ni tozasidan бежевый rangidan нежный qilib qo'yib bergan. Bu maxluqimizni V8 motor bo'ladi. Undan tashqari 4.4 litrli объем bilan jihozlangan. Agar sizlarga ham shunaqa tuning kerak bo'ladigan bo'lsa, bizga bemalol shon topshirsanglar bo'ladi. Avtokan sizlarga boshlang'ich to'lovsiz, ishonchli va sifatli qilib tuning qilib sizlarga topshiradi. Hozir bu mashinamizni ovozini eshitib ko'ramiz. Like bosib, kerakli odamlarga jo'natish esingizdan chiqmasin. Agar sizlarga ham tuning xizmati kerak bo'ladigan bo'lsa, Avtokanga murojaat qilinglar, mashinalarni boshlang'ich to'lovsiz tuning qilib beramiz.